Va alaykum assalom va rahmatullohi va barakatuh. Aytadilar, Qur'on nozil bo'lguncha payg'ambarlar namozda qaysi suralarni o'qib rivoyat qilishgan. Chunki barcha payg'ambarlar namoz o'qiganlarini bilamiz debdilar. Bilganingizdek, hamma payg'ambar namozi bo'lgan. Mana bunga Qur'onda dalillar ko'p. Ibrohim alayhissalom duolarida kelgan. Robbijalni muqimassalom va min zurriyati. Robbim meni namozni qoyim qiluvchi qilgin. Zurriyotimdan ham namozni qoyim qiluvchilarni qilgin. Zakariya alayhissalom haqida va huwa qoimun yusalli fil mihrab. Mehrobda tik turib namoz o'qiyotgandi degan hadislarda Nabiy sollallohu alayhi vasallam Musa alayhissalom yonidan o'tganlarida namoz o'qiyotganlarini, qabrida namoz o'qiyotganlarini ko'rganlar. Muhimi, ya'ni hamma payg'ambar namoz bo'lgan ma'lum. Endi Qur'on nozil bo'lishidan oldin ular nima o'qigan desa, ko'p payg'ambarlarda kitobi bo'lgan. Masalan, Musa alayhissalomga tushgan Tavrot, sahifalar, Ibrohim alayhissalomga tushgan sahifalar, Davud alayhissalomga Zabur berilgan, Iso alayhissalomga Injil. Kitob berilmaganlarga ham Alloh o'zi zikrni o'rgatgan. Zikr ma'lum, bu Qur'ondagina kelgan emas. Zikr, Allohning zikri bu odamzod yaratilgandan undan avvalambor farishtalar mana Allohni zikr qilgan. Nahnu nusabbihu bihamdika va nuqaddisu lak. Seni biz hamd bilan tasbih aytamiz, muqaddaslaymiz degan. Demak, bu odam yaratilishidan avval ham zikrlar bo'lgan. Demak, Alloh boshqa payg'ambarlarga o'zlariga ularda shu munosib o'zlarini tillarida, o'zlarini sharoitlariga muvofiq zikrlarni tushirgan albatta. Keyin shuni bilingki, bu narsani bilishlikni bizga foydasi yo'q. Bilmaslikni bizga zarari yo'q. Biz o'zimiz dinimizdagi narsalarni hali to'liq o'rgana olganimiz yo'q. Bizga nima kerak endi? O'tgan payg'ambarlar qaysi surani o'qigan, nima oyatni o'qiganligini bilish buni foydasi yo'q. Ya'ni shuning uchun bu takalluf tanattu deyiladi. Ya'ni o'sha o'ziga foydasi yo'q narsani kovlash, buni bilishlikni bizga hech qanday ahamiyati yo'q. Allohu a'lam.